Hop, keyingi savolga o'tamiz. 15.1.6. Maltoza to'liq gidrolizlanganda hosil bo'lgan mahsulot kumush oksidni ammiakdagi eritmasi orqali o'tkazilsa 518.4 gram cho'kma hosil bo'lishi ma'lum. Dastlabki maltoza massasini aniqlashimiz kerak. Maltozani kimyoviy formulasi butisaxaridli sinfiga kiradi. C12H22O11. Bunga biz 1 mol suv qo'shadigan bo'lsak, hosil bo'ladi C6H12O6 plus C6H12O6. Xo'p, nimaga bunaqa yozganim, hozir tushuntiraman. Disaxaridlardan ko'proq bizda misolida keladigan narsa maltoza, laktoza, yana kelishi mumkin saxaroza. Agar maltoza gidrolizga uchrasa, birinchi mahsulotimiz glyukoza chiqadi. Ikkinchisi ham glyukoza chiqadi. Laktoza gidrolizga uchrasa, birinchi mahsulotimiz glyukoza, ikkinchisi galaktoza. Qanaqa ajratishimiz mumkin desam, bitta lak degan so'z bormi? Bu yerda ham lak bor-a. Galaktoza. Keyingisi saxarozadan glyukoza chiqadi. Glyukoza. Ikkinchisidan fruktoza chiqadi. Fruktoza. Eslab qolsa bo'ladi, demak, maltoza don shakari deyiladi, undan 2 mol glyukoza. Laktozadan glyukoza bilan galaktoza hosil bo'ladi. Saxarozadan glyukoza va fruktoza hosil bo'lar ekan. Endi bizani hozirgi misolimiz edi, glyukoza 2ta ajralishini bilamiz. Endi hosil bo'lgan glyukozamiz biz glyukozani endi nima bilan aksiga kirishtirishimiz kerak? Kumush oksidni ammiakdagi eritmasi bilan C6H12O6 ta'sirlashyapti kumush oksid bilan hosil qiladi C6H12O7, ya'ni glyukon kislota plus 2ta kumush. Bizda kumushning massasini 518.4 degan. 518.4 bo'lingan 108. 518.4 ni bo'ldim 108 ga. Chiqdi 4.8. 518.4, ya'ni boshqa tahsil olmayman, chunki sal g'alatroq mo'l chiqdi. 518.4 bo'lingan 108. 4.8 demak shunaqa mo'l olingan ekan. Kumush. Endi mana shu 4.8 ni olaman va glyukozaga qancha bo'ladi deyman, chiqadi 2.4 mol. 2.4 mol. Endi demak, mana ikkalasi 2.4, to'g'rimi? 2.4. 2.4 bo'lganda bunga qancha bo'lib o'tadi? Qachonki buni bittasidan 2ta glyukoza chiqayotgan bo'lsa deymiz. Tushunamiz-a? Demak, 2.4 1 ga ko'paytirib 2 ga bo'lishimiz kerak, chiqadi 1.2 mol maltoza. Maltozani molar massasi 322 hisoblanadi. Ko'paytirib qo'yamiz 322 ga. Demak, 322 emas, masalan adashdim. 342. Mana shunda adashib ketdim, to'g'rilab olamiz. 342 bo'ladi molar massasi, demak 1.2 ni ko'paytiramiz 342 ga. Xo'p, bu chiqar ekan 410.4 gram maltoza.